ko'lamli prozali, poeziyali chiqarmalardan o'zimni tinglab, ko'tarilgan masalani aniqlab, o'z fikrini bildira olamiz. Kommunikativ shaklda yozsak, söylüyor tilindagi intonatsiya, qidirish, logikalik vektorning ma'nosini tushunib, o'z o'yimizni yetkazamiz. O'tgan savatlarni pissib olish uchun bir necha so'rovlar qo'yilgan, so'rovlarning javobini beramiz. Shahrizada birinchi so'rov qo'ydi. Kuzeyin kim olan? Kuzeyin yerimizde kalan anlatma. Şehirli ulaştı kuzeyin. Orhan gezini boyundağı vakit kendi tuğan. Nuk kağanın yıkışı ulu, bilgi kağanın tuğan ulusu. Şişesine yedirlikte kalır. Böyle tekten oynan. Күлдеген деген атаулық мағынасына жеткеншілер көп. Даңқты, атақты күл, от, өшпейтін күл, күл, теңіз, көл, су, және тағы басқа көптеген Күлдегеннің шешесі кім болған? Жақсы, дұрыс жауап. Келесі топтан, екінші топтан шығамыз. Келесі тапсырмамыз сәйкестендіру ойыны. Күлдеген мәтіні бойынша бізге сөз тіркестері берілген, өз екендігін сәйкестендіріп, дұрысын қоямыз. Бірінші топтан Келбердиев. Uyga topshirma 18-topshirma o'quvchiga berilgan 18-topshirmada berilgan so'rovlarga javob yozib kelamiz. Savolimiz oyoqlamiz. Sog' bo'linglar. Sağ olun.